Assalomu alaykum, YouTube kanalimga xush kelibsiz. Bugungi gaplashadigan mavzuyimiz yana bir bor kitoblar haqida bo'ladi. Kitob esa bu safar ilmiy. Hammamiz yaxshi ko'rib o'qigan yoki o'qishni rejalashtirgan yoki o'qishimiz shart bo'lgan kitoblardan biri Why Nations Fail. Ushbu kitob ikki mashhur olimlar tomonidan yozilgan. Ulardan biri Acemoğlu bo'ladigan bo'lsa, ikkinchisi Robinson. Kitobda ko'tarilgan mavzu bo'yicha, ya'ni 15-ta bobda berib borilgan va ochilgan teoriya gipoteza bo'yicha, umuman o'zida siyosiy institutlar ikki turga bo'linadi: inklyuziv va ekstraktiv. Ekstraktivda hukumat ma'lum bir tor elita qo'lida boshqariladi va monopoliya juda kuchli bo'ladi. Oddiy xalq boshqa hukumatning boshqa a'zolari, ya'ni mayda qatlamning resurslari asosan tor elita qo'liga tutqaziladi va tor elita ushbu resurslardan yaxshigina foydalanadi va o'z rivojlanadi. Ammo xalq tobora degradatsiyaga uchrab, pastga qulashni boshlaydi. Inklyuziv institutlar rivojlangan davlatlarda esa barchasi tamomila boshqacha bo'ladi. Ya'ni ushbu davlat rivojlangan va pluralistik holatda bo'ladi. Umuman o'zi e'tibor bergan bo'lsangiz, rivojlangan davlatlarda sovuqdan o'lish, ochlikdan qirilib ketish muammolari yo'q. Ular bari xuddiki insonning rivojlanishi uchun yaratilgandek. Har bitta narsa, qonunlar, voqealar yoki sodir bo'layotgan narsalarning barchasi insonlar uchun yaratilayotgandek ko'rinadi. Kitob o'zi ancha-muncha katta, ya'ni plus minus 500 sahifadan iborat. Ingliz tilida o'qiydigan bo'lsangiz, tili ozgina qiyin. Yaqinda ham o'tgan yili elektron variantda, kitob holatida esa bu yil tarjima qilindi. Yaxshi tarjimon tomonidan va tarjimani ham o'qib chiqishga muvaffaq bo'ldim. Shunda bemalol ayta olamanki, tarjima o'qishga arzirli va tarjimani o'qisangiz ham hech narsa yo'qotmaysiz, kitobni to'laqonli tushunasiz, hech qanday xatolarsiz tarjima qilingan. Kitob 15 bobdan iborat bo'lib, boya aytib o'tgan institutlarim, gipotezalarim aynan shu 15 ta bobda isbotlanadi. Turli davlatlar, makonlar, vaqtlar, zamonlarga qo'yilib, har bittasini to'laqonli ochib beriladi. Ya'ni biz bu kitobda Maya qabilasini, Antikrimni, yoki umuman Shimoliy va Janubiy Koreyalarni, yoki umuman Italiyani ham ko'rishimiz mumkin. Kitob davomida butun dunyoda, butun tarixda aylanib yurgandek bo'lamiz. Kitobda yana bir qiziqarli voqea bo'ladi. Ya'ni bular Diamondning Guns, Jones and Steel kitobidagi teoriyaga radiya berishadi va aytishadiki, geografik omil joylashuvining davlatni rivojlanishida hech qanday bir aloqasi yo'q deya turib, Janubiy va Shimoliy Koreyani ko'rsatib berishadi. Bilamizki, Janubiy va Shimoliy Koreya bir xil joyda joylashgani bilan rivojlanish darajasi, umuman hayot tarzi tamomila o'zgacha. Kitobda shunday bir ajoyib ko'rsatib berilganki, ya'ni shu Janubiy va Shimoliy Koreyaning tarzini shunday chiroyli bir ochib berganki, uni ko'rib turib, o'qib turib hayron bo'lasiz. Nahotki siyosiy institut xalqlarning rivojlanishi, umuman barqaror topishida shunchalar ahamiyatga ega ekan deb. Har bir inson, har bir o'zini hurmat qilgan odam umuman o'zining rivojlanishiga, xalqining rivojlanishiga hissasini qo'shmoqchi bo'lgan shaxs ushbu kitobni o'qishini nafaqat tavsiya qilaman, balki iltimos qilgan bo'lardim. Ingliz tilida aytadigan bo'lsak, must-read kitoblarni ichiga bemalol qo'yish mumkin. Shu sababdan kitob nashrdan chiqqandan beri, ya'ni 2012 yildan beri haligacha o'zining darajasini, o'zining levelini juda yuqorida tutib turibdi va haligacha hech kim ushbu teoriyaga qarshi bir radiya bilan chiqqani yo'q. Shu sababdan o'qing, fikrlang, mulohaza qiling va institutlarning xalq rivojlanishiga qanchalik bir hissasi borligini, bir turtki bo'la olishini ko'ring. Balki siz allaqachon bu kitob o'qib chiqqandirsiz, balki doimgidek men orqada bo'lishim mumkin, o'qib chiqqan bo'lsangiz, kitob sizga yoqqanmi, yo'qmi, fikrlaringiz qanday, izohlarda yozib qoldirishni unutmang. Va albattaki obuna bo'lish, ya'ni a'zo bo'lish va like bosishni ham unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha.